Joriy yilning 26-avgust kuni kun.uz saytida Javohir ismli bolaning so'rovi bilan uning opasi Sevinch Saydullayevaning tibbiy muolajalarini o'tkazish uchun xayriya aksiyasi o'tkazilgan edi. Xayriya aksiyasi o'tkazilgan qariyb 1 oylik davr ichida Javohirning orzulari deyarli ushaldi. Bugungacha saxovatli insonlar tomonidan ushbu oilaga 4 dona qo'y, velosiped, muzlatkich, elektropech, televizor va boshqa anjomlar, Javohir uchun usti bosh hamda oila ro'zg'ori uchun oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berildi. Shuningdek, xayriya aksiyasi doirasida bemor Saydullayev va Sevinchning nomiga ochilgan plastik kartaga saxovat pesha insonlar tomonidan o'tkazilgan 192,5 million so'm miqdordagi pul mablag'lari kelib tushdi. Fuqaro Salomat O'rozov va ushbu pullarga qizini davolatish bilan birga o'zlari yashab turgan Qir Ariq mahallasidagi xonadonlardan birini sotib olishni reja qilib turganligini ma'lum qildi. Surishtiruvlarimiz davomida ma'lum bo'ldiki, mazkur hududda 130 million so'mdan 200 million so'mgacha bo'lgan narxlarga Javohirning oilasi orzu qilgan uyni sotib olish mumkin ekan. Aziz yurtdoshlarimizga, barcha yaxshi saxovat qiladigan insonlarga mingdan ming rahmat. Mana menga velik, qo'ylar, televizor olib kelib berishdi, muzlatkich, saxovat pesha insonlarga mingdan ming rahmat. Mana bizni shunchaga yetkazdi, Xudo xohlasa mana endi uy ham olamiz. Xalqimiz ishonchini oqlayman. Katta bo'lsam men ham saxovat pesha inson bo'laman. Xalqimizga rahmat. Saxovat pesha insonlar tomonidan yig'ilgan pullarga uy olganimizda uy to'ylariga chaqiramiz barchangizni. Azizlar, Salomat O'rozova va uning o'g'li Javohirga oid xayriyadan hammangizga xabaringiz bor. Mana shu yigitchaning ta'sirli so'zlari tufayli xalqimiz, saxovatli, mehribon xalqimiz o'z saxovatlarini ayamadilar. Mana shu qo'limda ushlab turgan plastik kartada Salomat O'rozova oilasi uchun 192 million so'm mablag' yig'ildi. Bu mablag'ni biz xomchot qilib ko'rdik. O'zlari yashab turgan hududdan bitta uy olishlari uchun yoki Toshkent shahridan bir xonali uy olishlari uchun yetarli. Oila farzandlarini davolatishlari uchun ham qisman mablag' yig'ilgan. O'zlarida qo'llarida bu mablag'lar. Javohir farzandimizga velosiped, qo'ylar saxovat qilishdi aziz yurtdoshlarimiz. Hozir hammalaringizni ko'z oldilaringizda mana mahalla raislarini guvohligida mana shu plastik kartani topshiramiz. Javohir katta yigit bo'lgan. Ichida mana shu 192 million so'm puli bor. Plastik kartani senga topshiramiz. Onangga mehribon bo'l. Mana shu yaxshi narsalarga ishlatgin. Xo'p. Kun.uz sayti ushbu oila nomidan xayriya aksiyasida ishtirok etib, ozmi ko'pmi o'z hissasini qo'shgan saxovatli insonlarga o'z minnatdorchiligini bildiradi.